Assalomu alaykum o'rtoqlar, barchalarga xayrli kech. O'rtoqlar, kechagi video hammanglar kommentariyaga yozib tashabsizlar. Ora, nimadir deboring. To'y temasida Ubzani yangi boshlagan proyektimizda edi. Hech qanaqa hayotga aloqasi yo'q narsalarni. Hamma bo'yotgan narsalarni ham haqqoniy, haqiqiy qabul qilmanglar, iltimos. U klip syomkasi edi. Prosta bize yaxshi kontent bo'ladi deb, sizlarning kayfiyatingizni ko'tarish uchun shuni o'ylab topib olgandik. Lekin hatto sinfdoshlarim uylandingmi, etmading to'yga deb yozib tashashibdi. O'rtoqlar uylanganim yo'q, nora ham turmushga chiqqani yo'q. Albatta. Kecha tug'ilgan kunim o'tkazib oldim. Kstati, yana bir bor tabriklayman. Umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. To'tta qiz bo'lib yuziga kirib prosta bize yaxshi kontent bo'ladi deb, sizlarning kayfiyatingizni ko'tarish uchun shuni o'ylab topib olgandik. Lekin hatto sinfdoshlarim uylandingmi, etmading to'yga deb yozib tashashibdi. O'rtoqlar uylanganim yo'q.